Chunki bu xalqni kamsitish, bu hokimning vazifasi. Xalq qiynalyaptimi? Nima ahvolda? Yordam berish kerak-ku. Qanday vaziyatini bilib chiqish kerak-ku. Ushbu videoni hamma ko'rgan bo'lsa kerak. Shu yashashmi ayol, yashashimi shu? Shu ro'zg'orda endi shu erkak yashayapti siz bilan qarang. Mana qarang, choynak. Bizda ro'zg'or bor ko'rib chiqasiz, hamma joyga kiradi. Demak, bu bo'yicha biz hozir insonlardan fikrlarini so'rab ko'ramiz. Qanchalik o'zlarining haq-huquqlarini bilishadi. Qani ketdik. Uy ichini bunaqa tekshirishiga men to'g'risi qarshiman. Misol ko'chalarni, uy tashqarilarini tekshirib, nazoratga olishsa, bu yaxshi, lekin uy ichiga kirish bu narsani men to'g'ri deb bilmayman. Hokim aytayapti, meni uyimni borib ahvolini ko'r, meni sharoitimni ko'r, meni uyim qanday holatda, seni uying. Hokim-ku, katta oylik oladi, katta maosh oladi. U oddiy xalq bilan o'zini tenglashtirish kerak emasmi? Ko'ring narsa, To'g'ri hisoblaysan. yordam berish kerak. Qilingan o'yinlar bo'lsa agar. Yaxshi tozalik yaxshida, kasallik kamayadi. Hop. Baribir tozaligi yetadimi? Bu adungida chestiga tegish hisoblanadi odamni. Konstitutsiyada yozilgan. Tegish mumkin emas chestiga odamni. Bu hozir kirib shu hammaga ko'rsatadi buni. Odamning uyini. Kimdir masalan zo'r yashashi mumkin, boy yashashi mumkin. Uni oldida masalan uyini tozalab turgan odamlar bo'lishi mumkin masalan, o'zi tozalash sharoit bo'lishi. Kambag'al oilaga keladigan bo'lsa, u oddiy yashaydi, lekin baribir akkuratni tutsa bo'ladi-da, oddiy uyda ham. Lekin uyga kirish lekin xato, bilmadim. Никто не имеет. Это частная территория, как можно туда заходить. Только с разрешения владельца. Odamni shaxsiy chegarasini buzishga kiradi deb o'ylayman. Absurd deb o'ylayman. Undan muhimroq problemalar bor. Ekologiya, ish, yoshlarni ish bilan ta'minlash, undan tashqari ta'lim borasida juda ham katta nimalarimiz bor. Ular nimaga unaqa sharoitda yashashyapti? O'sha savolni birinchi ko'rib chiqish kerak. Borib jazolash emas, shtraf solish emas. Shtraf solgan bilan u muammoga yechim topilmaydi. Mana o'zingizlar fuqarolarning fikrini eshitdinglar. Kimdir hokimni uyiga kirib borishini noto'g'ri deb hisoblayapti, kimdir esa bu to'g'ri deb hisoblayapti. Endi sizga savol, siz xuddi shunaqa holatda bo'lganingizda nima qilgan bo'lardingiz? Izohlarda albatta o'z fikringizni qoldiring.